Hurmatli obunachilarimiz, 1 kil, 2 kilda без люк. Boshlanish to'lovi 20 million so'm bilan hamma xarajat ichida nominglarga o'tkazib beramiz. Qora mashinamiz, краска lari top toza, xuddi yumshoq baloncha, benzinda yurgan. 114 ming пробег i bor. Salon qismlarini ko'rsatib qo'yamiz obunachilarimizga. Juda chiroyli holatda, qiynalmagan moshinchamiz. Benzinda turib, turbo tortishlari вообще dahshat. Obunachilarimiz, bu avtomashinamizni oylik to'lovlarini Telegram kanalida yozib qoldiramiz. Telegramga o'tib olasizlar. Yuqoridagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, hamma ma'lumotlarni telefon orqali beramiz. Bitta pasport evaziga 20 million so'm pul bilan nominglarga o'tadi. Hamma xarajat ichida. Tracker 2 ga qiziqqan akalarimiz YouTube, Telegram, Instagram orqali aloqaga chiqishinglar mumkin. Chiroyli обзор ni ko'rsatib qo'yamiz. Akalar, shoshilamiz, bunaqa aksiyalar yangi yilga faqat. Подписка ni bosamiz, layklarni bang'illatamiz.